Dilrabo opa, ana 100 millik, 200 millik chiskalar qanaqa bo'ladi? Ularni hozir chiska emas, oddiy chiska, bu mana chiska, zo'r chiska, karameliy chiska bor, bitta chiska, ikkita karameliy terapiyamiz bor. Shunda bozorda kremlarda qo'yishadi-ya, sizga originalmi? Bo'lishini ham, mana hammasi firmali, zo'r. Eklad ishlataman, Kristina ishlataman, anaqa Pilar firmasi laboratoriyasini ishlataman. Shunda hozir menga bitta yaxshi chiska qilib berasiz-da, yuzimizni oq qilib beradigan. Uningiz necha pul bo'ladi? $100. Dilrabo opa, mana bu hozir chiqazayotgan parlaringiz yuzga zarar emasmi? Yo'q, foydasi katta. Dilrabo opa, hozir mana shu chiskangizdan keyin yuzimdagi mana bu mayda toshmalarim, keyin mana cho'rni tochkalarim, keyin mana mayda sepkilga o'xshagan dog'lar chiqqan, o'shalar hammasi yo'q bo'lib ketadi, bu ishim. Bu ishim yo'q bo'lib ketadi, zo'r qilgansiz. Dilrabo opa, sir bo'lmasa kuniga necha pul topasiz? 300 stories. Eng kamida. Ko'pida-chi? Ko'pida ko'p. Shunda hozir men bitta chiska qildirsam 3-4 yilga yetadimi? $100 qildirsam? Yo'q. Opa, mana buni karboksi terapiyam jilatadigan. Mana bu mezaga o'xshagan ukolsiz mezaga. Meza terapiyani o'rin bosadi. Mana shu $100 ga 3 marta kelsam bo'lmaydimi? Hozir endi shu qilgan chiskangizga mendan $100 olmoqchimisiz? Gapirmang, 100 ga tushib ketadi. Voy, nimaga gapirmaymanmi? Shuncha pul to'lab gapirmay yotamanmi? Gapiring. Yo'q, men $100 to'lagandan keyin polni gapirishim kerak, so'rashim kerak-ku o'tiydi. Rezultati bo'ladi, hozir yuzim hozir men ochganimda chotki bo'lib, tortilib, chotki bo'lib qoladimi? Dog'larim ketib, voy $100 to'lab olmadim. Dilrabo opa, gapirib savol berishga haqqim bor-ku, to'g'rimi? Nima qilasiz? Oling, men narsalarni nima qilib tashladingiz? Oling, qancha to'lamayman $100. Oling, men sharafalaringiz.